tug'ilgan kunim, ura! Bugun seni tug'ilgan kuningga mendan sovg'a hech qanaqa ish buyurmayman. Yes! Nima ish qilishni o'zing tanlaysan. Mollarni tegin tozalaysan, ko'chani shipirasan, o'tin terasan. Bo'ldi, jon ketdi. Meni ajratib turganinglar, ajratgan o'rtanchi farzand. Faqat menga ish buyurasizlar. To'yib ketdi hammasidan. Bolam to'xta. Bu arqon qimmatroq edi. Mana ola qol. Mana katta o'g'lim, kichkina o'g'lim qishda sovg'atmalaring deb yangi eshik qo'yib berdim sizlarga. Zo'r ekan. Dada, meni ham xonamga eshik qo'yib bering. Eshikni nima qilasan? Senga salafan qoqib beraman. Prosta ichkarida qo'y ham sovqatib qo'yapti-da. Bo'lmasa eshik qo'yamiz. Rahmat, sizlarga tabriklashinglarni bilardim. Sizlar meni haqiqiy oilamsizlar. Sendan tuxum oldim, sendan sut oldim. Rahmat tabriklaganinglarga. Happy birthday to you. Tabriklamaydi deb o'yladim. Mana senga bilet. Bilet? Voy dada, qaysi? Chet elda dam olaman. Qanaqa dam olish? Bizni boqqani Rossiyaga ishlagan ketasan, jinni. Akayni to'yini qilish kerak mana, qaragin. Uning uchun sen pul ishlab, bizga Rossiyadan turib jo'natib turishing kerak. Uning uchun senga Milliy Pay ilovasi kerak bo'ladi. Hozirgacha qo'y. Voy, pullarni jo'natishing oson bo'ladi bu ilova orqali. Bizga Uzkart, Humo, Visa, farqi yo'q. Любой kartaga tashlaysan. Undan tashqari Rossiyada turib, bizning uydagi kommunalkalarni ham to'lash imkoniyating bor. To'lab turgin, tushundingmi? Skachat qoldim, Rossiyaga boraman, ishlayman. Faqat oyog'imdan zax o'tib ketdi, oyoq kiyimim yo'q dada. Qo'lingizni paket kerak bo'lsa berib turing. Qaysi oyoqlar? Baraka. Mana o'g'lim. Ikkinchisini ham kiyib olish shamollab qolasan. Rapping like the narco, got dope like Pablo.